Tezkor xabar. O'zbekistonda 7-yanvar kuni pastlagan narx-navo 8-yanvarga kelib yana ko'tarildi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Aziz yurttoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Men ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-yanvar kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 28.84 so'mga ko'tarilib, 12.384 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.56 so'mga ko'tarilib, 136.20 tiyin bo'ldi.